Bilaman, hayotinglar davomida ko'p mo'jizalarni ko'rgansizlar, lekin bunaqasini aniq ko'rmagansizlar. Наличие da uchtasi, to'rttasi birda bo'lgan пенка lar keldi. Гидрофилка, энзимный скраб, hattoki maska vositasini ham bajarib beradi. Yuzinglarni top toza qilib beradi. Eng muhimi, vegan, ya'ni tabiiy tarkibli. Sarig'i tarkibida AHA, BHA kislotalari bor, ya'ni aknelarga qarshi kurashadi va yuzinglardagi dog'larni ochartirib, yuzdagi xiralikni yo'qotib, oqartirib beruvchi пенка. Yashili xuddi shu vazifani bajaradi, lekin bu ko'proq ta'sirchan yuzlarga mos tushadi. Bugun sizlarga sarig'ini ko'rsatmoqchiman, chunki yuzimda ozgina xiralashish bor, oqartirmoqchiman. Nega aynan mo'jizakor deganimni hozir tushunib olasizlar. Qo'linglarda ham bemalol tarqatsanglar bo'ladi. Ichida xuddi mandarinni ezib solganga o'xshaydi, g'adir-budirliklar bor. Mana sizlarga mo'jiza. Bir minutga yetmasdan yuzimda ko'pirib ketdi и bijillagan ovoz chiqyapti. Buni ko'proq qo'ysanglar, yuzinglarda maska hisobiga ham kiradi. Поры larni qisqartirib, yuzinglarni ohangini ochartirishga ishlab beradi. Naqd 2 minutdan keyin qaranglar. Endi mana bunaqasiga ishqalaymiz. Ko'rdinglar, bu yoqni qilib bo'lgunimcha yana ko'pirdi. Yaxshilab ishqalaymiz, yuvamiz. Вот. Ko'rib turganingizdek, yuzimni oppoq va top toza qildi. Eng muhimi, umuman yuzimni quritgani yo'q. Bittada lifting his qildim. Yashilini ham, sarig'ini ham ishlatib ko'rganman. Eng zo'r, tahsinga loyiq пенка lardan deya olaman.